Instagramga, Telegramga sochlarini yozib, avratlarini ko'rsatib, birovni, nima deydi, ko'zini gunohga to'ldiradigan fohishani, fohishona, ha? Shahvatni qo'zg'atadigan videolarini, rasmlarini shu Instagramga, Telegramga, главный siga, postiga, istoriyasiga qo'yib yurgan mana ayollar, qizlar bor. Qabrga baribir kirasan bir kun. Azroilni qo'liga tushasan bir kun. Hisob kitobni qilib oladi. Yaxshi eshitsin shular. Xudodan qo'rqsin. Fahsh suratlar qo'yayotgan, rasmini qo'yayotgan, главный siga qo'yib, nechta odamlarni oilasini buzayotgan, oilalarni buzayotgan mana shular. O'sha chiroqlarni ko'rib keyin xotinga bo'lgan muhabbat yo'q bo'lib qolyapti-da. Oila buzilyapti. Oilalarni buzilishiga ko'p sabablar, lekin bittasi mana shu. Musibatlarni boshidan ko'tarilishiga bandalar, Allohga bo'lgan ishonchimiz qani? Gunohkor bandalar, gunohlarni kechirishiga bo'lgan Allohga bo'lgan ishonchimiz qani? Bizga mana shu ishonch naqadar kerak shu kunlarda. Suv bilan havodan ko'ra zarurroq bo'lgan ishonch. Bizda shu ishonch bormi?